Keling bugun ishonch qonuni haqida gaplashamiz. Bilasizmi, nimadir hal bo'lmayotgan bo'lsa, kimdir sizning atrofingizda, sizning nazdingizda, sizni o'ylashingizcha yaxshi tomonga o'zgarmayotgan bo'lsa, demak, aynan sizda ishonch yetishmayapti. Ishonch qonunida yashashni bilmaysiz. Siz ishonmayapsiz shu vaziyat siz xohlagandek yaxshi tomonga hal bo'lishiga. Ishonmayapsiz shu inson yaxshi bo'lib qolishiga, o'zgarishiga. Sizni hayolingizcha iymonli, insofli bo'lishiga siz ishonmayapsiz-da, shu sababli o'zgarmayapti. Bugundan boshlab har bir siz o'zingiz xohlayotgan narsalarga ishonishni boshlang va atrofingizdagi har qanday vaziyat, har qanaqa insonlar yaxshi bo'lishiga, yaxshi tomonga o'zgarishiga birinchi siz ishoning. O'shanda atrofdagilar o'zgarishni boshlaydi. Sizni hayotingizdagi vaziyatlar yaxshilanishni boshlaydi. Ishonch bu shu vaziyat, shu inson yaxshilanishiga Xudoga bo'lgan ishonch. Ishonmayotganingiz yana bu ham Xudoga bo'lgan ishonchsizlik hisoblanadi.